Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi amma ba'da. Hürmetli, aziz, mümin, Müslüman buradalar. Allah'a bir adet şükürler bulsun ki, bu yılki Ramazan ayımız nihayette şükürlik, faizlik, barakatlik keldi ki, mana iki kun bundan muqaddam Laylatul Qadr kechasi barcha mu'min musulmonlar qatori bizni Urgut ahli mu'min musulmonlari ham Laylatul Qadr kechasini ko'tarinki ruhda kutib bu kunda zikrlar, tahlillar va Qur'oni Karimni tilovatlari bilan davom etib shu kunlarda yurtimizni tinchligi, yurtimizning farovonligi va barcha viloyat tumanlarda mana hozir kishtikorlik, dehqonchilik fallalari bu haqda duolar va barcha yaxshiliklar haqida xayrixohlik duolar qilinib mana bugun namozi juma. Namozi jumada ham imkon darajasida barcha tumanimizdagi qishloqlardan, shaharlardan mehmonlarimiz bor edi. Juma namozini ado etdik. Shu juma namoz ado etilgan hallada yana bir xursandchilik bu damlarni o'tkazib, endi mukofot olishlik davrlari kelganligini xalqimizga ya'ni tushuntirdik va kelayotgan İd-i Ramazan bilen mübarek bad ettik. Azizler, İslam dininde bayramlar ko'p, lekin mana şu hayit namazı, yani id namazları, Ramazan'dan keyingi hayit namazı, kurban hayitiden keyingi namazlar, bu hamma mu'min musulmonlarni xursandchiligi va Alloh taborak va taoloni bandalariga beradigan mukofotlari. Shu haqda gapirdik. Inshaalloh mana yaqin fursatda id namozini o'qishligini e'lon qildik. Id namozi kelayotganligini bayon qildik. Albatta hamma vaqt mana shunday bayramlar va islom dinimizda foklikni, nazofatligini bir da'vat qilamiz. Ertangi kelayotgan id namozimizda ham mana shunday yaxshi tartiblik, yaxshi kutib olishlik holatlarini biz bayon qildik. Mana shu hayit namozidan oldin hamma atrof muhitlarni tozalashlik, masjidlarimizga e'tibor berishlik va yana ham eng zaruri yetim yesirlarga muruvvat qilishlik. Kam ta'minlangan oilalar ko'p. Ana shularga ham muruvvat qilishlik hozirgacha barcha mu'min musulmon qavmlarimiz tomonlaridan va o'zimiz tomonlarimizdan ijro etildi va yana ham to hayitgacha ularning ko'ngillarini olishlik, qabristonlarni atroflarini tozalashlik. Demak, mana bu bayramda eng avvalambor tozalikka rioya qilishlik eng zarur narsa. Endi hayit namoziga kelishda ham o'zining barcha xususiyatlari, o'ziga xos qilinadigan amallari bor. Albatta, shu kuni tozalikka rioya qilib, yuvinib, taranib, yaxshi kiyimlarni kiyishlik. Yaxshi kiyimlarni kiyishlik deganda aynan yangi kiyim bo'lish shart emas. Shu kiyimlarimizni ozoda qilib, toza qilib ana endi Allohning beradigan mukofotiga chiqishlikka harakat qilishimiz kerak. Ertaga Ramazon deydigan kuni Alloh taborak va taolo farishtalarga buyurar ekan, maloikalarga buyurar ekan. Allohning maloikalari shunchalik ko'p ekanki, hamma xizmatlar buyurilsa, o'sha xizmatga layoqatlik sonlari ziyoda ekan. Baytul Ma'mur va Baytul Maqdislarga maloikalar kelib qo'nib, bir daqiqada qo'ngan maloikalar
haddi, ularının miqdori, sanog'ini sanab adog'iga yetib bo'lmaydigan maloikalar qo'narkanlarda va to qiyomatga qadar yana boshqa maloikalar kelib o'sha yerda qo'narkanlar. Demak, mana bundan ko'rinib turibdiki, butun atrofimiz, butun Allohni amrlarga inqiyot qiladigan maloikalarni sonlari, adadlari ko'p ekan. Shulardan bir toifalariga Alloh taolo ana ertaga id namozi bo'ladigan kunda bandalari mana bunday bir mashaqqatlik Allohni amrlarini ado etgandan keyin bo'ladigan mukofotlarni e'lon qiladigan maloikalar arzoviy osmonga tushib, ular yana ovoz bilan chaqirib Allohni amrini ado etgan bandalar mukofotga chiqinglar degan ovoz bo'lar ekan. Uni jinlar ular eshitar ekanda inson eshitishlik qobiliyati va eshitishga ruxsat yo'q ekan. Bundan ko'rinadiki, mana shu ozgina qilgan amalimiz va Alloh uchun buyuk bo'lgan o'zim mukofot beraman degan ana shunday va'dalik qilgan ibodatimizni ana natijasi ana bayram bilan Eid fitr bilan tugallanadi. Endi borishda ham o'ziga xos bir duolar qilib, o'ziga xos bir xushbo'y narsalarni sepishlik lozimligi va sunnat ekanligi bayon qilingan. Hadislarda ko'rsatiladiki, rivoyatlarda bir sahoba ikrom bor ekanlar. U kishi shunchalik bir toza, ozoda shariat hukmlaridagi bo'lgan amallariga rioya qilib, namozi juma mana shunday bayramlarga, id namozlariga chiqish pallalarida o'zlariga ud, ya'ni xushbo'y narsani separ ekanlar. U sepgan xushbo'y narsalari shunchalik hid taratar ekanki, mahalla bilar ekan. Falon sahobi namozi jumaga chiqayaptilar. Falon sahobi id namoziga chiqayaptilar. Hatto yinki sahobalar aytadilarki, agar shu kishini ishlatgan udlarini, xushbo'y narsalarini, atirlarini biz savdoga ishlatsak, bizning savdoimiz rivojli bo'lib ketardi. Mana bundan ko'rinadiki, shuncha baholi narsani o'zlariga xushbo'y taratish uchun separ ekanlar. Nimaga? Bu sunnatga amal qilishlik. Ana shular haqida mana bugun namozi jumada mu'min musulmonlarga tartib bilan, tartil bilan, rioya qilishlik bilan va mana shunday bir xushbo'y narsalarni sepib o'zlariga bir odamdan ozor bermaslik haqlarida suhbatlar qildik. Alloh taolo ertangi hayitimizni, idil fitrini Alloh xayrli qilsin. Alloh barcha mu'min musulmonlar, dunyodagi mu'min musulmonlarga muborak qilganidek, O'zbekiston diyorimizga muborak bo'lsin, xalqimizga muborak bo'lsin. Alloh taolo bu kunlarimizga yetkazdi, keyingi yillarda ham ana shunday sog'likda, salomatlikda, amniyatlikda shunday vazifalar, shunday Allohning farzlarini ado etib yurishlikka Alloh muvaffaq aylasin. Shuni ham aytishimiz lozimki, bu yilgi tutgan ro'zamiz, bu yilgi Ramazondagi shukuhlar oldin bunday bo'lmasdi. Bevosita bu Allohning inoyati va bizga yurtboshimiz tomonlaridan berilgan imkoniyat deb bilamiz. Hattoyinki mana shu har kuni 63 ta masjidimizda taroviy namozi va ya'ni xatm Qur'onlar bo'lgan bo'lsa, hamma idoralar nima xizmat bor deb to'yingi namozlarimizni ado etguncha bizni himoyatda o'zlarini xizmatlarini qilib turganliklari bu yilgi Ramazondan hamma insonlar rozi bo'ldi. Hamma insonlar ana shu yurtboshimiz haqlarida rahmatlar va ulug'vor duolar aytildi. Demak, qayerda mana shunday bir shariatga va mana shunday Qur'oni Karimga muhabbat bo'ladigan joyda tinchlik bo'ladi. Baloyu qazolardan Alloh yiroq qiladi. Va Alloh taolo doimo yurtga barakot beradi. Mana ko'rib turibmiz, yurtimiz kundan kunga ravnaqi, kundan kunga fayzi, kundan kunga bo'layotgan bunyodkorlik va kundan kunga bo'layotgan
bu yaxshiliklarning hammasi mana shunday dinimizga, diyonatimizga, ulamolarimizga, fozillarga, fuzalolarga imkoniyatlar cheksiz ekanligini namunasi. Alloh taolo hammamizni oila a'zolarimiz bilan va dunyodagi barcha mu'min musulmonlarni mana shunday tinchlik, osudalikda hayot kechirib, mana bunday amallarni, bunday xayrli, fazilatli soatlarni ko'p-ko'p guvohi bo'lishlikni Alloh hammamizga nasib etsin. Ertangi kelayotgan Id namozimiz hamma Urgut ahli O'zbekiston diyorimizga Alloh uni muborak etgan bo'lsin. Sihatlikda, salomatlikda Alloh hammamizni uchrashtirsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.